Assalomu alaykum, Infoaziya YouTube kanalining ko'ruvchilari. Aravon rayonida, Chekot ayli hukumatiga qarashli To'lqin mahallasida, katta yo'lni bo'yidagi mana shu 3,5 sotik joy arendaga beriladi. Islom nuri masjidini oldida, ko'rib turganlaridek, tekislangan, yo'l bo'ylab 52 metr, ichkariga esa 7 metr. Bu joyda o'zingizni maqsadingizga qarab moslashtirib olasiz. Ustaxona qilasizmi, автомойка qilasizmi, bu yerga bemalol o'z xohlaganday qilib moslashtirib olasiz. Bu yerga ketgan xarajat arenda hisobidan chiqib ketadi. Bu joyda arendaga olmoqchi bo'lsangiz yoki to'liq ma'lumotga ega bo'laman desangiz, 0555 68 67 67 telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'ladi. Ushbu nomerda WhatsApp ham bor. Agarda sizlar Infoaziya YouTube kanaliga reklama bermoqchi bo'lsangiz yoki Aravon rayonida, O'sh shahrida reklamaga chiqmagan uylar, cheklar yoki дом larda sotib olmoqchi bo'lsangiz, 0554 28 21 23 telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'ladi.